Hazır piyoz masterimizde tur qatorligi bo'yicha maxsus yo'lak qilganmiz. O'shanda tajriba tariqasida ikki ko'ramiz. Ana endi natijasi bo'yicha ko'rishingiz mumkin mana. To'r qator 5 santimetr oraliqqa to'g'rilangan. Hozircha mana ko'rishingiz mumkin 5 santimetr oraliqda ikki beryapti. Nurul aka eniga ham o'lchab ko'raylik. Mana ko'rsin. Eniga mana 7 santimetrdan 60 agatga hozir to'r qatordan ikki berdi. Ziya kompaniyasi ishonchli hamkoringiz.